qilyapti mana. Ko'rdilar ismi nima qilyapti? Bularni hurmatli prezident yordam beringlar. Har bir oilada shunday payt keladiki, ota-onadan qolgan mulkni rasmiylashtirish masalasi ko'tariladi. Uylaringizni qoldirib boshqa joyga ko'chib ketinglar deb. Bizlar uylarimizni qayoqqa tashlab ketamiz? Bizlarning uyimizni buzsa, bizlar ko'chada qolamiz. Keling buni birgalikda ko'rib chiqamiz. Otangiz yoki onangiz vafot etib, sizga qandaydir meros mulk, ya'ni uy, joy, yer, mashina qoldirgan bo'lishi mumkin. Agar shu mulkni o'zingizning nomingizga rasmiylashtirish kerak bo'lsa, unda meros qoldiruvchi vafot etganidan so'ng 6 oy ichida notariusga murojaat qilishingiz shart. Buning uchun qanday hujjatlar kerak bo'lishi mumkin? Keling buni ham ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda o'zingizning pasportingiz, vafot etgan insonning o'limlik haqidagi guvohnomasi va qolgan mulkni tasdiqlovchi hujjatlar, ya'ni texpasport, yer uchastkasi kadastr hujjatlari va hokazolar. Agar merosxo'rlar ichida mulkda muammo nizo kelib chiqsa, meros ulushni qolgan merosxo'rlar bilan tenglikda taqsimlash lozim bo'ladi. Merosni turar yoki noturar shaklda olish ham mumkin. Xohlasangiz sudga murojaat qilib, o'z huquqingizni tiklash imkoni ham mavjud. Agar hujjatlarni to'plashda yoki ariza yozishda qiyinchilikka uchrasangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Buning uchun quyidagi telefon raqamlariga murojaat qiling. Biz sizga yordam beramiz.